Yakkasaroy tumani, Bobur ko'chasi, Nextdan kevurishda Bobur parkini ro'parasida yo'l yuzida joylashgan 8 qavatli novostroykani 6 qavati sotilayotgan ekan. Qolgan gapni hozir ichkarida gaplashamiz. Xonadonimizda demak 2 xonadan tashkil topgan, umumiy maydoni 100 kvadratdan iborat. Ko'rib turibsizlar, chiroyli qilib attachment usulida remont qilingan. Xo'p, yana 2 plus tarafi bor. Birinchisi, bu yerda hali hech kim kirib yashamagan, toza, svejiy turibdi. Ikkinchisi, mana shu ko'rgan butun mebel texnikalar hammasi qolar ekan. Telefon nomerligini har doimdek qoldiraman. O'zingiz telefon qilib bemalol barakasini qurasizlar. Yana bitta taraf, agar yaxshi makler topsangiz, bu xonadonni arendaga chiqarib yuborsangiz ham bo'ladi. O'zingiz palmantagida yotib, mazza qilib pulni sanab yotaverasizlar.